Assalomu alaykum, hurmatli sahobat beshalar. Mana bugun 2021 yilni birinchi ro'zg'or tarqatishlik tadbirini boshlab oldik. Mana bugun hamma mahsulotlarimiz yetarli. Boqotsi yo'q oilalarga yana o'sha odatdagidek payshanbilikni davom ettiramiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Thank you.
bo'ldi. こういうふうに。 Mana ro'zg'orliklarimizni tarqatishni boshladik. Bugungi tarqatilayotgan ro'zg'orliklarimiz bizi Telegram kanalimizni aktiv bolalari mana marhum avtohalokatda halok bo'lgan ukalarimiz Hikmatulloh va ikkita Izzatullohlarni nomlaridan tarqatyapmiz. Sizlar ham ularning haqqiga duoda bo'linglar. Oxiratlari obod bo'lsin. Yeah, I'm gonna let you know.